Assalomu alaykum do'stlar, kanalimga xush kelibsizlar. Do'stlar, anchadan beri video olgan yo'q edim. Xudoga shukr, mana bugun vaqt topib sizlar uchun astoydil mana harakat qilib video olishga qaror qildim do'stlar. Do'stlar, bugun sizlar bilan gaplashadigan mavzuyimiz Koreyaga til bilmasdan kelib ish topish haqida bo'ladi. Bo'lmasa, boshladik. Do'stlar, ko'pchilik mendan so'raydi, Koreyaga til bilmasdan borsa nima bo'ladi? Ish topishda, o'qishda qiyinchilikka duch kelmayman deyishadi. Endi asosan to'g'risini aytsam, Koreyada hozirgi kunda til bilgan odam ham, bilmagan odam ham ishlayapti. Qanaqa ishlarda ishlaydi? Asosan pochtada ishlaydi, arbayt deydi, ya'ni har kunlik ish bo'ladi. Endi masalan bo'ladi. Bularda tekbe bilan arbayt, ya'ni pochta bilan kunlik ishda til bilish unchalik muhim emas. Lekin misol uchun sizga birorta joyga borganingizda ish buyursa qanaqadir bir agar tushunmasangiz, unda sizga minus bo'lishi mumkin. Nimaga? Yanagi safar siz ishga chiqqaningizda sizni o'rningizga boshqa yaxshiroq tilni biladigan odamni olib ketishi mumkin ishga. O'shanaqa taraflari bor. Aslida men o'zimdan qiyos qiladigan bo'lsam, Koreyaga birinchi kelganimda 2 yil oldin kelganimda 2 oy davomida ish qidirganman, ya'ni 2-chi oyda oxirgisida o'sha telefonda Albamon degan programma bor. O'sha programmani ham ko'rsatganman sizlarga, u video ham bor avvalgi videomda. O'sha Albamon degan programmadan topib, oshxonadan ish topib, idish-tovoq yuvishda ishlaganman. U videoni ham chiqarganman, bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Shu ishdan boshlab keyin hozir mana yaxshi o'sha oshxonada ofitsiant bo'lib ishladim. Hozir yaxshi oshpaz yordamchisi darajasigacha yetdim. Hozir yaxshi. Shunaqa asosan o'sha biz kelgan davrimizda vaqtimizda til bilmasdan turib bizdan ham vaqtli ishga kirib ketgan bolalar ham bo'lgan. Chunki nima desam bo'ladi? Bu narsa til bilish yo bilmaslikka bog'liq emas. Bu narsa asosan sizni qobiliyatingizga bog'liq. Ish topib, o'sha ishni boshlig'i, ya'ni sajang deydi koreyschasiga, sajanglar bilan gaplashishingizga bog'liq. Misol uchun, agar tilni yaxshi bilib, shustri bo'lib, agar Koreyada normalni zo'r yursangiz, uni eplab ketaverasiz misol uchun. Oddiy qanaqa ish bo'lishidan qat'iy nazar, boshliq bilan bemalol chiqishib keta olsangiz, o'sha so'zlashish madaniyatingiz chiroyli bo'lsa, o'sha til bilmasangiz ham ishlayverasiz. Shu narsa. Do'stlar, sizlar bilan ikkinchi navbatda o'rinda gapiradigan gapimiz Koreyaga kelgandan so'ng uy-joy masalasi. Ya'ni aeroportdan sizni kim kutib oladi, bu yerga kim joylashtiradi, shunaqa masalalar haqida gaplashamiz. Do'stlar, birinchi siz Koreyaga kelganda bu yerda sizni agar biror yaqin tanishingiz bo'lsa, aeroportda kutib olishi mumkin. Agar yaqin tanishingiz yo'q bo'lsa, hech ham xavotirga o'rin yo'q. Sababi har bir universitetda o'zlari o'sha maxsus kunni belgilashadi-da, sizni o'sha aeroportdan kutib olishadi. O'sha kunga agarda biletingiz to'g'ri keladigan bo'lsa, o'sha kunda sizni kutib olishadi. Agar o'sha kunga to'g'ri kelmasa, tanishingiz yo'q bo'lsa, u holatda endi sizga o'zingizga o'zingiz yordam berishingizga to'g'ri keladi. Uni narsa qilish uchun birinchi o'rinda siz o'sha universitetingizni aniq manzilini bilishingiz kerak va o'sha aeroportdan chiqqandan so'ng chiqishingizga o'sha chap tarafda o'sha avtobuslarga chipta sotadigan joy bor. O'sha yerdan o'sha manzilingizni aytasiz, koreyschalab yo inglizchalab o'sha manzilingizga qarab chipta beradi va o'sha joyga borasiz. Aynan siz o'sha universitetingizga tashlab qo'ymaydi. Har doim avtobuslar bitta joyga boradi. Ya'ni o'sha shaharda bus terminal deydi inglizchasiga, o'zbekchasiga o'sha avtobus bekati, o'sha hamma joylar boradigan o'sha terminal, avtobus terminaliga boradi. Keyin undan so'ng siz o'sha universitetingizga borsangiz bo'ladi. Shu. Bu yerdan keyin o'sha uy-joy masalasi, keyin yashash o'shanlardan sizlar bo'ladi asosan. To'g'risini aytsam, O'zbekistondan farqli ravishda bu yerda Koreyada to'g'risini aytsam do'stlar, birinchi o'rinda uy masalasini gapiradigan bo'lsam, biror joyda yotmoqchi bo'lsangiz, depozit degan narsa bor, ya'ni pul qo'yishlik. Nimaga pul qo'yadi o'zi asosan? Bu yerda pul qo'yishligining sababi siz o'sha uyda yashayapsiz. Masalan, 1 yilga shartnoma tuzdingiz yo 6 oyga yo 2 yilga shartnoma tuzganingizda o'sha yashash davomida siz o'sha uyga hech qanaqa ziyoningiz tegmadimi yoki misol uchun uydan chiqib ketyap turgan paytda nimandir sindirib qo'ydingiz yo biror joyga talofat yetkazdingiz. O'sha talofatni qoplash uchun beriladigan depozit puli bo'ladi. Ha, keyingi gaplashadigan mavzuyimiz bu Koreyada postoyanno ish topsa bo'ladimi deyishadi. Postoyanno ish topish uchun siz oshxonaga yoki
biror joyga ishga kirib olishingiz kerak. Magazinga, do'konga yoki oshxonaga, restoranga. Agar oddiy ish qilaman, arbayt qilaman yoki tekfe qilaman deydigan bo'lsangiz, ular nima san bo'ladi? Mavsumga qarab ish bo'ladi. Arbayt degani, ya'ni kunlik ishlar, ular har kuni ham bo'lavermaydi, ya'ni yomg'ir yoqqan kuni ish bo'lmaydi. Ko'p holatlarda yomg'ir yoqqan paytda ish bo'lmaydi. Lekin tekfe degan joy bor, endi pochtada lekin odatda ish bo'ladi. Har doim ish bo'ladi, lekin uni ham mavsum bor. Masalan, qish vaqtlari odamlar narsa buyurtirish kam bo'ladi, soni kam bo'ladi. Shuning uchun qish vaqtida ozroq bo'ladi ish. Asosan bahorda, yozda, kuzda yaxshi zo'r ishlab pul topsa bo'ladi. Keyingi navbat qarang. Bu yerga kelgandan keyin kontrakt qoplash mumkinmi? Do'stlar, sizlar bilan keyingi gaplashadigan mavzuyimiz gapimiz Koreyaga kelgandan so'ng kontraktimni qoplay olamanmi degan mavzu. Ko'pchilik mendan so'raydi. Koreyaga borib o'zim iplay olamanmi, kontrakt qoplay olamanmi deb ko'pchilik so'raydi, kommentariyada yozib o'zimga yozishadi. Do'stlar, bu savolga javob berishdan oldin bir gapni aytishim kerak. Bu narsa hammani o'ziga bog'liq, do'stlar. Hammani o'ziga, ya'ni o'zining talantiga bog'liq, ish topishiga bog'liq. Undan keyin siz birorta ish topgandan keyin o'sha topgan ishingizni oyligiga bog'liq. Chunki siz bu yerda topgan pulingizni faqat kontraktga to'lamaysiz-ku, to'g'rimi? Kvartira bor, yeb-ichingiz bor, uyni soliqlari bor, boshqa xarajatlar bor, kiyinishingiz, yeb-ichingiz, shulardan tashqari orttirib kontraktga ham to'laysiz. Agar mabodo undan ham ortsa, uyingizga ham jo'natish imkoniyati bor. Bu narsa birinchi o'rinda sizni ishingizga bog'liq. O'rtacha bir kunda 100 von topadigan bo'lsangiz, bir oyda o'shanda agar 2,5-3,000 dollargacha topsangiz bo'ladi. Unda ham har kuni ish bo'lgan taqdirda shuncha topasiz. Agar har kuni ish bo'lmasa, uncha pul topish amri mahol, Koreyada ayniqsa. Do'stlar, sizlar bilan bugungi gaplashadigan mavzularimiz shulardan iborat edi. Xudo xolasa keyingi videolarimiz ham yaxshi shunaqa foydali videolar bo'ladi. O'sha qanaqa mavzu haqida video qilishimmi, do'stlar? Kommentariyada yozib qo'yishlaringiz mumkin. Xudo xolasa yanagi safar o'sha siz aytgan mavzuda video qilaman. Hozirgi bugungi mavzuyimiz ham o'sha obunachilarimiz tomonidan aytilgan savollarga javoblar bo'ldi. Xudo xolasa qo'ldan kelgancha javob berishga harakat qildim. Xato va kamchiliklar bo'lsa, ming bor uzr so'rayman. Xudo xolasa savol va takliflar bo'lsa, yozib qo'yishlaringiz mumkin. Atsaniyada men Instagram, Telegram kanalimni qoldiraman. Obuna bo'lib savol yo'llashinglar mumkin. Xudo xolasa qo'ldan kelgancha yordam beraman. Koreyaga kelmoqchi bo'lsalaring, o'zim yo'l-yo'riq maslahatlar ko'rsataman. Undan tashqari, do'stlar, sizlar agar Koreyada bo'lsangiz, Koreyada yana bir yangilik. Men o'zim o'sha ish bilan shug'ullanayapman, ya'ni Koreyada sim-karta telefonlar bilan shug'ullanishni boshladim. Agar siz Koreyada bo'lsangiz, bemalol menga yozishlaringiz mumkin. Koreyaski sim-karta telefonlar bilan bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Men sizlarga o'zim yordam beraman. Ya'ni Koreyaga yangi kelmoqchi bo'lganlar asosan sim-kartaga muhtoj bo'ladi. Shuning uchun menga bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. O'zim yordam beraman. Do'stlar, bugungi videomiz shulardan iborat edi. Xudo xolasa, kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang, like bosib do'stlaringizga ulashing. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, sog' bo'ling.